Do'stim, o'lishga tayyormisan? Ha, tayyorman. Biz do'stlarimiz bilan oxirgi chaqalarimizni yig'ib seni urib o'ldirishga keldik. O'zi shuncha pul senga жалко-yu, lekin seni haliyam yaxshi ko'ramiz. Men uchun do'stlar davrasida o'lish sharaf. Xo'sh, bilmasvoylar, qaysi biring doskaga chiqasan? Voy bechora. Mana bu siz uchun ovqat va kiyimlar. Rahmat. Arzimaydi. Nima qilyapsan? Rahmat dedim-ku. Bilyapman, men syomka qilyapman. Trendga chiqish nimaligini tushunasanmi? Ha. Menga xuddi shunaqa trend video kerak bo'ladi. Paketni yopib qo'y, boshqatdan olamiz. Kechirasiz. Men hozir sovg'ani qaytadan beraman, shunda sen yig'lagan holatda rahmat aytishing kerak. Shunchalik ishonarli Mayli. chiqsinki, ko'rgan odamni ko'zidan siydiga oqsin. Mayli. Assalomu alaykum. Salom. Men sizga ovqat va kiyimlar olib keldim. Minnatdorman. Xo'p, yig'lamang Rahmat. aka, yig'lamang. Endi qorningiz to'q, qishda esa sovuq otmaysiz. Yaxshi odam ekansiz. Arzimaydi. Ertaga ham bir paket ovqat olib kelaman. Rahmat. Arzimaydi. Yig'la naxoy. Rahmat kattakon. Ha. Yig'lamang aka, arzimaydi. Paketni bu yoqqa ber. Yaltayib yotguncha ishga chiqib o'zing pul top. Sizlarga bitta jiddiy narsa aytsam kulmaysizlarmi? Yo'q, kulmayman. Aytaver do'stim. Kecha bozorga tursk olgani borgandim, keyin sotuvchi qiz. Ko'tingni qas. Ey. Bu dalbayotni nomidan uzr so'rayman do'stim. Yop tufaymat, bo'ldi qil dedim. 1 million dollar uchun yuzimga urgan bo'larmidingiz? Basharangni pizdesini chiqarib urardim 1 million dollar uchun. Nima? Ha, Demak, siz pul uchun mening go'zal yuzimni buzib tashlashga tayyorsiz. ha, keyin senga yangi bashara sotib olamiz. Shu bahonada odam bashara bo'lib qolarmiding? Shokir to'rtta olmadan ikkitasini esa nechta olma qoladi? Shokir, Agar suka shokir ko'tingizni qisib turganingizda javob berayotgandim. Birdan aytish qiyinmidi? Shokirni ko'tiga Tez yordam xizmati eshitadi. Alo, tez yordammi bu? Oyimlar unitazdan yiqilib tushib nafas olmay qoldi. Iltimos, zudlik bilan yetib kelingizlar. Faqat tezroq, iltimos. Mayli, manzilni ayting, hoziroq yetib boramiz. Eshqobil Toshmatov ko'chasi 5-uy. Faqat tezroq kelingizlar. Axir bu sobiq xotinimning manzili-ku. Ovozingiz tanish eshitilyapti. Shokir aka, Kechirasiz, adashib tushdingiz. ovozingizni tanidim Shokir. Ovozingiz yaxshi kelmayapti. Bilet, oyisi o'lib qolsa-chi? Ha, menga poxoy. Pishak. Ey dalbayotlar. Men pishak topib oldim. Bu yoqqa pishak, pish-pish pishak. Naxuy qochyapsan mendan? Nega xotinlar har doim nimadandir недовольный yurishadi? Hayz vaqtida bo'lmasa, bosh og'rib qoladi. Bosh og'rimasa, qorni og'riydi. Qorni ham og'rimasa, charchagan bo'ladi. Yop tufay. Kechirasiz, kinoga bitta bilet bering. Xo'p bo'ladi. Qaysi kinoga? O'sha kinoga. Oh, sen dalbayobmisan? Yo'q. Unda qaysi kinoni ko'rmoqchisan? O'sha kino yozilgan-ku. Men sendan qaysi birini ko'rasan deb so'rayapman. Birinchisimi yoki ikkinchisi? Ikkinchi qismi sen dalbayobmisan deb nomlangan. Ha, mayli. Xo'sh, bilasizmi? Иди нахуй. Tushunmadim. Иди нахуй. O'sha kinoni 3-qismiga. Иди нахуй tushunmadim. Bu uchinchi qismining davomi edi. Shokir. Ha. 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 Заебал. Ha. Ha. Yobbana shakar. Блять, nega menga javob bermayapsiz? Mana qayerda ekansan? Ovqat pishirgunimcha idishlarni yuvib qo'yasanmi? Yo'q desam nima bo'ladi? Ko'changni yirtaman. Tasavvur qiling, 10 million dollar uchun eng yomon ishlardan biri. Ha. Men hali savolimni tugatmagandim. Quloq sol. Bu dunyoda hech kim, hatto hech nima meni hech qachon to'xtatib qololmaydi. Chunki bu 10 million dollar. Hatto bitta odam o'lsa ham rozi bo'larmidingiz? Ha. Javobim ha. Agar u odam sizning yaqinlaringizdan bo'lsa-chi? Похуй, buvimni ol, bobomni ol. Bir narsadan quruq qolgandek haliyam yashab yurishibdi, блядь. 10 million dollarga nimalar qilish mumkinligini bilasanmi o'zi? Men shunchaki tasavvur qilaylik dedim. Agar bu haqiqat bo'lganda, o'ylab o'tirmasdan rozi bo'lardim. Biz odamlarning hayoti haqida gapiryapmiz-ku axir. O'ylab ko'ryapsizmi? Ey, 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 ey. Bitta gap aytaymi? Ochig'ini aytsam, aytmay qo'ya qoling. Qo'ysangchi, nima deyishimga qiziqyapsan-ku. Xo'p, eshitaman. Men даже 5 ta uchun ham rozi bo'lardim. 5 million? 5000. Ёбана в рот. Meni yaxshilab eshitib ol, нахуй. Bu uyda men erkakman. Shuning uchun do'stlarim bilan kechasi xohlaganimcha daydib yurishim mumkin. Bugundan boshlab bu uyda meni gapim gap bo'ladi. Seni vazifang bo'lsa uylarni yig'ishtirib ovqat qilib qo'yish. Yaxshilab tushunib olding degan umiddaman. Shokir xotiniga shunday debdi. Keyin men unga nima, sen ебан misan? Odam xotini bilan ham shunaqa gaplashadimi dedim. Siz menga bunaqa gapirmaysiz-ku, to'g'rimi? Yo'q jonim, aslo yo'q. Jinnimisan? Nima, men aqldan ozibmanmi? Посуда larni yuvib qo'yaymi? Ha, yaxshi bo'lardi. O'zi shu Shokir o'rtog'ingiz tayini yo'q bo'la, bilasizmi? Ichkaridagi bola kim edi? Bu bola mani o'rtog'im. U tug'ilgan kuningizni syurpriz qilishga yordamlashayotganda. Qanaqa yana syurpriz? U sovg'a yasash dizayneri. Ha, meni kechir, unda men adashibman. Bilasizmi, siz har safar adashasiz. Ilgari ham ko'chadagi bola ko'timga qaradi deb o'ylab urushib ketgandingiz. Lekin u bola rostdan ko'tingga qaragandi. Xo'sh, nima qilibdi? Ko'timni tomosha qilishga arzimaydimi?